Jicha kech olib ketdikmi deyman-da. Mana sunnaying qulog'imga tegyapti. Yana keldik. Keldik, tush. To'y boshiga qarab chalamiz. E, menga qarang, karnay keldimi? Ha, mana kelishdi mana. Onangni kech qolib ketdik-da. Tez tez chiq. Ketdik. Kirayotganda baqir-chaqir qilaman. Qizdirib berlar, Kelinglar, kelinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'shnikida patahalik bo'lib qoluvdi. O'shanga kelinni karnay sunnasi olib chiqib keta olasizlar. Bo'l, bo'l, bo'l. Baxtli bo'linglar. Sog' bo'linglar. Kerak emas, kerak emas, karnay kerak emas. Ya, X chaldi ya. X. Chalma, nima? Endi nima deyapti? A, yakka qilib chaldi deyapti. Ye, jicha noto'g'ri tushundik shekilli. Big'illatgani kelyapti. Turgani kelyapti, qochdik. Qoch. Mahallamiz o'ta go'zal, a, Lutf. Judayam, judayam. Ye, onangni emgir. Uni bizni urgan kuyov bolami? Ye, biz uromidi? Qo'yaqsin chiqara. Big'illatamiz, yurchi. Sen bizni urvordingmi o'rtoqlaring bilan? Bizni mahallada nima qilyapsan? Kimsizlar o'zi? E, o'zim. Men tanimayapsan. Men mahallani bratan lo'g'asi bo'lim. Opa! Lo'g'a, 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 делает неплохо. O, mana shu. Oshnamni taniyapsanmi? Varata mo'ylov. Bir uraman. U onangni emgir. Voy dod. Mo'yloving teskari qilib qo'yaman. Ye, unga shabada deyapti. Ye, ye, ye. Lutfulla sen gaplashadigan ekanda. Assalomu alaykum jigarlar. Ulug' ayyom kunida nima qilamiz? Urushib, e? Mana ko'rib turibman, mashinada yurar ekansizlar, baloni nis ekan. Sizlarga 4 dona barsh shinalarni olib kelganman. Buni taqasizlar, kemada ketganda yumshoq ketasizlar. Jahon standartlariga bemalol big'illatib javob beraveradi. Mana, olinglar. Yo'q, yo'qlar qara. Ye, sizlarni ko'rib, balonlar ham yurib ketaverdi, e, mehmonlar. E, Nozimjon, yaxshimisan? 2 kilo kartoshka tort. Cho'qing, cho'qing toy bola. Alanga ekan. Davay, davay. Davay, davay. Ko'rib qolmasin, tez, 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 tez to'yib oling. Yaxshilab fizodi qiling. Ertaga jangingiz bor, xo'pmi? Makallarga aralashmang, ular hayotni barbod qiladi. Davay, davay, yuguramiz konsovga. Ko'ryapsizmi? Brusli ham pechinga solyapti. Siz ham pechinga solishni o'rganishingiz kerak. 2 sekundda tovadalab qo'ysangiz bo'ladi. Kuzating, kuzating. Bitta bilan turib olib qichqirmang, obad, icha uxlaylik. Davay, отбой. День рождения lar qutlug' bo'lsa bitta puf deb qo'ying, puf deb qo'ying. Ha, bo'pti mana. O'rniga puf deb qo'yaman. Umrimga, baxtimga qo'yog'ida silliq bo'lib yuravering. Qayerga olib boray? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, massajgami? Massajga olib boraman sizni, toy bola. Vес tashlamasangiz bo'lmaydi-da. Sizni raqibingiz yengil ekan. Shuning uchun sauna qabul qiling dedi. Massaj, massaj olib borasizmi? Agar mana shu bo'yda yutadigan bo'lsangiz, Xonsaroyda Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 20% ni to'lab, qolganini oyma-oy to'lab yashayveramiz. Yangi uy olamiz Xonsaroydan. Hoppa, o'g'il bola. Massaj chaqiruvmi deylar? Kim massaj oladi? A singlim bitta тайский massajingizdan qilib qo'ying, men tashqariga chiqib turaman, a? Ye, nima bo'ldi xo'razimga? Ye, nima bo'ldi singlim? O'zidan so'rang. Ya, unaqa narsaga kelishilmagan. Endi oshirib yubordingiz, xo'roz bola.